Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida mavzu ko'rsatuvi. Bugun biz dasturimizda Sharq mamlakatlarida Iskandar Zulqarnay nomi bilan mashhur bo'lgan Aleksandr Makedonskiyning O'rta Osiyo tarixida tutgan o'rni va ahamiyati hamda u haqda yozilgan ba'zi bir qo'lyozmalar haqida suhbatlashmoqchimiz. Shu maqsadda dasturimizga Turon fanlar akademiyasining prezidenti va akademigi, tarix fanlari doktori professor Haydarbek Bobobekov hamda O'rta Osiyo xalqlari tarix instituti Toshkent filiali direktori professor Rahmonali Hasanovlarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum ustozlar, dasturimizga xush ko'rdik. Bugun biz sizlar bilan shu O'rta Osiyo tarixida sharqqa yaxshi ma'lum bo'lgan Iskandar Zulqarnay, ya'ni Aleksandr Makedonskiyning O'rta Osiyo tarixida tutgan o'rni va ahamiyat haqida hamda u haqda yozilgan ba'zi bir qo'lyozmalar haqida suhbatlashishni niyat qildik-da. Ustozlar, keling, dastlab mana shu tomoshabinlarga yanada chuqurroq bir ma'lumot berish uchun dastlab shu insonni bir biografiyasiga, ya'ni uning hayotiga, qanday shaxs ekanligiga, tarixda qanday tutgan o'rni qanday bo'lganligi haqida bir tomoshabinga ma'lumot berib o'taylik. Marhamat ustoz. Biz tarixda ko'p davlatni boshqargan büyük insonlarni, büyük sarkardalar, jahongirlarni bilamiz. O'shalardan biri eramizdan avvalgi davlatchilikni tashkil etish va jahon mamlakatlarida o'ziga xos yo'nalish olib borgan bir tarixiy shaxs bu Aleksandr Makedonskiydir. Aleksandr Makedonskiy eramiz avvalgi 360-yilda qurol qilgan Filip II ni farzandi bo'lib, Filip II o'ldirilgandan so'ng u 20 yoshida davlat tepasiga keladi. Endi shu narsani aytishimizki, bu to'g'risida ko'p tortishuvlar, har xil fikrlar bor, to'g'ri ustoz. Har kim har xil tahlil qiladi. Aleksandr Makedonskiyni ko'plab bir vahshiy inson sifatida tasvirlaganlar ham bor. Ayrimlar uni madaniyat uchun, qurilishlar uchun olib borgan ishlarini tahlil qilganlar ham bor. Agar buni qaraydigan bo'lsak, Aleksandr Makedonskiy yoshligidan o'qishga, bilimga chanqoqligi tufayli hozirga qadar bizda Yunon olimlari ichida eng mashhur bo'lgan Aristotelning shogird sifatida tahsil oldi. Uni qo'lida falsafiy mushohada qildi. Davlat boshqaruvini harbiy ishlarni esa otasidan o'rgandi. Otasi vafot etgandan keyin otasi oldiga qo'yilgan maqsad bu Eronni o'ziga bo'ysundirish edi. U amalga oshirolmay qoldi. Mana shu masala yosh Aleksandrga otasini o'limidan keyin shu hududni o'z qo'liga kiritmoq maqsadida urush qotlandi. Mana shu urushlar jarayonini agar biz kuzatadigan bo'lsak, shu Eronga qilinayotgan urushda eng avvalo unga yetib borgancha qator kichik davlatlarni o'z qo'liga kiritish kerak edi. Shulardan biri Misr edi. Misrga borgan paytda buni Misr hukmdorlari aholisi buning kelishini agar tinchlik yo'li bilan bo'lmaydigan bo'lsa, qirg'inbarot bo'lishini bilib, uni oldiga tuzdan ko'tarib chiqishadi. Va tinchlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda Firavn vafot etgan, o'zlariga uni bir rahbar qilib saylash kelgandan so'ng buni qabul qiladi va hozirgi tarixda Iskandar Zulqarnay nomini atalishi o'sha Misrga Firavnning o'rniga hukmdor bo'lgan paytida shunisi keladi. Mana shundan keyin Misrdagi aholidan o'ziga yollanma askarlarni to'plab, undan keyin Eronga urush qiladi. Mana shu Eronni zudlik bilan o'z qo'liga kiritadi. Endi uni oldiga qo'yilgan maqsad boshqa davlatlarni bosib olish edi. Shulardan biri uni oldiga qo'yilgan maqsad O'rta Osiyoga kirib kelish edi. Biror joyda mag'lubiyatga uchramagan yosh Aleksandr O'rta Osiyoga kelganda birinchi marotaba katta bir zarbaga uchraydi. 2 yilga qadar O'rta Osiyo hududini o'ziga qaram qila olmaydi. Juda 2 yil kurashadi. Kurashadi. Usturshona degan joyimizda u birinchi marotaba mag'lubiyatga uchraydi. Bu tarixda qolgan narsa. Shundan so'ng bu Samarqandni o'ziga qaram qilib, o'sha paytda bo'lishi uchun Marg'ilonni o'ziga
bo'ysundirish uchun borib qamal holatiga keltiradi. Qamal qilgan endi urushib yengishdan ko'ra qamal qulunlarni ochilda qoldirib yengishni afzal ko'radi. Yengish afzal degan fikrga keladi. Ammo bu holatda o'sha hududiy hukmdori tinchlikni o'rnatish uchun o'zini Rahsona degan chiroyli go'zal qizini unga inom etishini maqsad qilib endi oq bayroq ko'tarib unga gratulyatsiya qiladi va Rahsonaga uylanadi. Mana shunday qilib u tarixda shu o'zbek hududida yurtida O'rta Osiyoda davlatchilik shakllantirishda mustahkam o'rin qilish harakat qiladi. Va 7 ta shaharchani qurdiradi. Bu uni qilgan yaxshi xislatlaridan. Lekin shu bilan birgalikda uning katta bir bizning madaniyatimiz, san'atimiz kelib turgan zarari Avesta kitobini olib, undan asosan falsafaga oid bo'lgan, astronomiyaga oid bo'lgan eng muhim qismdan ko'chirtirib olib, uni yoqtirib yuboradi. Agar o'sha paytda shu bizda saqlanib qolganda, hozir bizda jahonda eng muhim bo'lgan manbada Avestada berilgan qonun qoidalar bizni yoshlarimiz katta bir foyda keltirgan bo'lardi. Albatta. Endi shu o'rinda savol tug'ilishi tabiiy holda. Mana biz salbiy jihatini ham, ijobiy jihatini ham e'tirof etib o'tyapmiz-da Aleksandr Makedonskiyni. Xo'sh, O'rta Osiyo tarixida tutgan ahamiyati bugun qay darajada? Umuman qanday bo'lish kerak? Qay darajada bo'lish kerak deb o'ylaysiz bu tarixiy shaxsni? Tarixiy shaxsni O'rta Osiyo qilgani bu harbiy taktikani yo'lga qo'yish usuli. Qanday qilib harbiy mudofaa ishlarini amalga oshirishdagi uni tajribalardan o'rganish harbiy sohada. Ikkinchisi, me'morchilik sohasidagi qurilish ishlarini amalga oshirish jarayoni. Mana shularni biz o'rnak olishimiz mumkin bo'ladi. Chunki u saqlangan o'sha paytda qurilgan binolar hozir qatar saqlangan joylari ham bor. Ayrim tarixchilar bergan ma'lumotlarda Xo'jand bu hozirgi Tojikiston hududini eski Aleksandriya deb nomlagan bo'lsa, keyin bizni tarixchilarimiz, fransuz tarixchilarimiz buni qayta o'rganib chiqib, bu yo'q, u yerda emas, Xo'jandda emas. Bu keyingi versiya, bu Zomin tog'ida qurilgan joy. Hozir mana infratuzilmasi turizm bo'lyapti. Hozir shu yerda turizmni rivojlantirish uchun bu yerga sayohat harakat qilyapti va birinchisi bu yerda chet ellik mehmonlar ham kelishdi. Va o'sha tepalikda Aleksandr o'shaga bino qurganligi va shu yerda qishlaganligini bu yerda yozishyapti. Buni rutvizlarni bizda arxeologimiz ham shu qator tadqiqotlar olib bordi. Fransiyalik hamda bir amerikalik arxeolog olimlarimiz bu yerda tadqiqotlar olib bordi va natijada bunday shahardan bittasi shu bo'lsa kerak dedi. Demak, agar buni hozir olimlar oldida muammo turdi, o'rganish kerak buni. Hali ko'p ishlash kerak. Agar shu bo'ladigan bo'lsa, yana bitta katta bir qasr o'sha paytda bizga qolgan bo'ladi. Buni biz turizm uchun katta bir foydalansa bo'ladi. Albatta, demak, bunyodkorlik ishlari jihatdan va harbiy taktika jihatdan biz o'rganishimiz kerak bo'lgan yaxshi jihatlari bor. Aleksandr Makedonskiyni xalq o'rtasida qolgan rivoyatlar, hikoyatlar juda ko'pda. Shundan biri qattiq, zulmkor sifatida ta'riflashadi. Bilgan bilan birgalikda aytadiki, har qanday meni dedi xalqim kelgusida men vafotimdan so'ng qo'lim tobutdan chiqarib qo'ying. Men shuncha dunyoni zabt etib, o'zimga qaram qilib, katta mol dunyoga ega bo'lsam-da, u dunyoga men hech narsa olib ketayotganim yo'q. Mana shu iborani o'zini agar bir xulosa chiqaradigan bo'lsak, yoshlarimizni tushuntirishimiz kerakki, mol dunyo uchun bor butini sarflab o'shanga harakat qilma. Ilm uchun kurash. Ma'rifat uchun kurash. Chunki hech qachon sen to'plagan mol dunyo senga vafo qilmaydi. Ammo ilm ma'rifatni egallasang, u umrbod seni tarixda qoldiradi. Mana biz buni Beruniy ibn Sinolarni asalamuna biz Hazrat Beruniyni 1050 yillik nishonlaymiz. Hozirgacha uni asarlari xalqni qo'lda turibdi-ku. Ularda o'sha paytda ularga biz akademik yoki bo'lmasa fan doktori nomzod deyilmagan. Ko'p qirrali ishlarni qilgan, savod qilgan uchun e'tirof etamiz. Xuddi shuningdek o'sha paytda Aleksandr Makedonskiy to'g'rida ham qator faylasuflar, olimlar
bo'yan ularga sharoit yaratib berilgan, ularni ustozlarimiz. Endi shu o'rinda yana bir kichkina savolga oydinlik kiritib ketaylik. Yuqorida siz aytdingiz-da, ustoz, biz bilamiz, ko'pchilikka yaxshi ma'lum bu dunyoga tanish bu ma'lumotlar shu Avestoni ba'zi bir qismlarini yo'q qilganligini, yoqib yuborganligini. Shunday bir ilm xayrixoh bo'lsa, ilmga bir homiylik qiladigan shaxs nima uchun bu bandlarni yo'qotdi, bu qismlarni yo'qotdi degan bir baxtli savol paydo bo'lishi mumkin-da, to'g'rimi? Mana shunga ham bir qisqacha o'zingizning munosabatingizni bildirib ketdim. Mening munosabatim, chunki o'sha paytda bu 12 ming mol terasiga yozilgan oltin suvni yozilgan asar. Bu juda tarixiy katta asar. Albatta. Uni Beruniy hazratlari ham o'zini kitoblarda yozib o'tib ketgan. Biz bu masalani endi Beruniy olaylik. Endi shuning yo'q qilish sabab nima? O'sha paytda O'rta Osiyoda buddizm butparastlik shunda. Shunga qarshi olovparastlikka, otashparastlikka qarshi kurash olib bordi. Aleksandr Makedoniy shuni yo'q qilish uchun otashxonalarni yo'qib tashladi. Va shu yerda turgan o'sha bir qator kitoblar, Avesta tashqi bosh kitoblarni ham yo'q qilishga harakat qildiki, bu yerni madaniyatini yo'q qilsa, o'zlarini madaniyatini olib kirsa, demak osonroq bo'ladi. Chunki ilmni ma'rifatli odamni yengish qiyin-da. Shuning uchun shu narsa ma'rifatdan chetlatib qo'ysa, keyin o'zlarini. Endi bu asarni ko'rgandan keyin bu zo'r ekan degan fikr keldi. Lekin buni olib qolish kerak. Bu yerda O'rta Osiyoda emas, u o'sha bizning davlatimiz bo'lish kerak edi, o'zimiz shuni qilishimiz kerak deb, uning kelgusida o'sha Yunonistondagi, Gresiyadagi oliy akademiyalarda buni o'qitish faylos bilan tayyorlashda bundan foydalanish uchun o'shani asra olib qolindi. Lekin bu ham yomon emas. O'sha qolib qolingan qismi ham har holda hozirgi paytda endi qaytadan qilindi. Endi xalq ham ana emas. Mana shu narsalarni bizga yetib kelish sababi xalqni xizmati. To'g'ri. Aleksandr Makedoniy shu asarlarni yoqotganligini sezgan xalq o'sha asarlarni, borlarini yig'ib qabristonga ko'mishgan. Bu ham berilgan rivoyat hikoyatlardan aytaman. Bu narsani keyinchalik bularni ochib uni tayyorlashgan, chunki oltin suvina bo'lgan narsa chirib ketmas ekan, keyin uni yana qayta tiklashga harakat qilishgan. Bu fikrni o'sha Avestoni biz 1000 yilligini nishonlaganimizda Avestoni katta kitobi 45 bosma toboqdan iborat kitob tashkil qilindi. O'shani so'z boshida shu fikrlari o'rtasiga ketishgan. Endi ustoz sizga yuzlanmoqchiman-da. Aleksandr Makedonskiy haqida ko'plab qadimiy bir qo'lyozmalar mavjudda. Xususan sizni qo'lingizda ham, ya'ni sizni qo'lyozmalar jamg'armangizda ham mana shunday qo'lyozma kitoblar bor. Keling, dastlab mana shunga to'xtalaylik siz bilan. Bu qo'lyozma kitoblarni aynan Aleksandr Makedonskiyga oidligini va bu qanchalik ahamiyatli ekanligini biz bilan o'rtoqlashing. Haqiqatda mana Aleksandr Makedonskiy haqida Hasan aka ham yaxshi gapirib berdi. Ma'lumotlar berib o'tdi. Endi bu ma'lumotlar faqat og'zaki emas, yozmada ham qoldirilgan. Juda ham ko'p. Hamma shu dunyoda bor tillarda deyarli bor. Bizda ham juda ham ko'p. Lekin uni variantlari har xil. Keyin ko'p qo'lyozmalar fors tilida yozilgan, arab tilida yozilgan. Va eski o'zbek tilida. Mashu qo'lyozmalarni o'rganish masalasi bor. Negadir men Aleksandr Makedonskiyni chet elda chiqqan manbalarga asoslantirib gapirilyapti. Ensiklopediya ham bor, boshqa lekin o'zimizda, o'zimizning qo'limizdagi manbalar hali yotibdi. O'rganish kerak. Uni o'rganish kerak. Mana agarda biz o'zbek madaniyati deganimizda shu qo'lyozmalar ham madaniyatimiz-ku. Albatta. Bizda hozir nima bo'lyapti? O'sha fors arab tilidan tarjima qilinyapti. Yaxshi bu, men buni yomon deganim yo'q. Lekin shuni o'zi bizning o'zbek tilida yozilib qolganlari ham bor. To'g'ri. Nega o'sha narsaga biz e'tibor bermaymiz? Mana shu Aleksandr Makedonskiy haqida ham menda bir 250 qo'lyozma bor. Shundan 3ta qo'lyozma chiqdi. Aleksandr Makedonskiy. 250 ta qo'lyozma bor, aynan shu shaxs haqida sizda. Yo'q, shaxs haqida emas. Umuman. Makedonskiy haqida. Yo'q. Manda qo'lyozma bor. 250 ta qo'lyozma bor va shundan qaysi? Turli, shulardan 3tasi Aleksandr Makedonskiyga tegishli. 3 donasi Aleksandr Makedonskiyga tegishli. Tushunarli. Mana men o'shlarni olib keldim. Aha. Agarda naqlaydigan bo'lsak, mana ana bu qo'lyozma juda ham katta. Aleksandr Makedonskiy haqida. Bu o'sha tug'ilganda yurishlar, qayerga bordi, nima bordi, albatta Batka hali tug'ma narsalar ham bor. Fors tilida yozilgan. Fors tilida.
Endi buni tarjima qilingan yo'q hali. Nima sababdan endi ustoz hali tarjima qilinmadi? Endi bunga katta mehnat kerak. Mehnat kerak, lekin mutaxassislar bor. Mutaxassislar bor. Endi ularda nima desam bo'ladi? O'zlarining yo'nalishi bor. Hali o'qish jarayonida, hali kurs ishi, diplom, dissertatsiya yozganda odatda oson mavzuni olishadi. U bo'yicha qilishadi. Keyin shuni davom ettirishadi. Men fikrim bo'yicha Aleksandr Makedonov bu ancha qiyin, murakkab narsa. Buni o'rganish uchun o'sha qadimgi qo'lyozmalarni topish kerak. O'sha Yunon tilida yozilganlarni ko'rish kerak, taqqoslash uchun. Xo'p, mana bu qo'lyozma Aleksandr Makedonskiy. Shuni hammasi to'g'rimi, yo'qmi? Buning uchun siz haqiqatga yaqin oldingilarni ham ko'rishingiz kerak edi, boshqalar yozganlarni ham. Usiz bo'lmaydi. Albatta. Lekin hali xalqqa yetkazish uchun shuni mazmunini ham berish mumkin. To'g'ri. Tadqiqotchilar uchun emas. Tadqiqotchilar buni o'rganib, taqqoslab ko'rish kerak. Bu eng katta qo'lyozma shu, to'g'rimi? Endi menda borda. Qisman bo'lsa ham tanishsiz, to'g'rimi? Buning ichidagi ma'lumotlar. Endi shu Aleksandr Makedonov haqida gap ketyapti. Endi men tilni bilmaganim uchun men o'zbek tilida ilarda qilyapman. Men o'zbek tilida yozilgan mana bu ham Aleksandr Makedonskiy haqida. Buni sarguzashtlari. Hindistondagi. Hindistondagi sarguzashtlari haqida. Mana mana shuncha hajm. Hammasi Aleksandr Makedonskiyning sarguzashtlari o'zbek tilida. Endi biz eski o'zbek tili deymiz-ku, lekin bu sal kechroq yozilganligi uchun yoki tarjima qilganligi uchun bemalol tushunsa bo'ladi. Boring 75%ini bemalol tushunasiz. Endi mazmun mohiyati bizni tariximizda, bizni hududimizga bir tegishli joylari va ahamiyati haqida ham sizga ma'lumot berib o'tdik. Hozirda o'shancha mana yana bittasini ko'rsatmoqchiman. Mana bu ham ikkinchi qo'lyozma. Bu ham mana Aleksandr Makedonskiyning sarguzashtlari, albatta u to'plam o'zi 3 ta asar yozilgan. Shundan birinchisi Aleksandr Makedonskiyning sarguzashtlari. Endi ikkovi deyarli bir xil. Lekin men buni tanlab oldim. O'qish oson, harfi kattaroq. Bu sal maydaroq, lekin qog'oz ham sal na bo'lgani uchun tiniq emas. Bu tiniqroq yozilgan. O'shaning uchun men mana shuni to'liq o'qib chiqdim. Bunga taqqoslab ko'rdim-ku, lekin bir xil bo'lyapti. To'g'ri, hali ayrim joylari o'zgarishlar, chunki tarjimon o'zini har bir kishini stili bor. Albatta. Tarjima qilganda o'zicha tarjima qiladi. Mohiyati bir xil, mazmun bir xil, lekin ifodalash, hali yetkazib berishda farqi bor. Bu menga yoqqani. Hozirgi tilimizga juda ham yaqin. Endi hali men 75% tushunsa bo'ladi dedim. Buni o'qisangiz 80-85%ini bemalol tushunasiz. Demak, bugungi tilga bir moslashgan holda yozilgan, to'g'rimi? Shuna qilib yozilgan. Mana shu Hindistonga borganda ham tarix bilan bog'lanib ketadi. Asosan bu rivoyatlar. Endi buni rost yoki yolg'onligini kimdir tekshirish kerak. Albatta tarixchi olimlar bunga aniqlik kiritib bera oladi, to'g'rimi? Endi men Qo'qon xonligi bo'yicha shug'ullanaman. Bunga aloqasi yo'q, lekin bir bog'liq joyi ham bor ekan. Men uni keyin aytaman. O'shaning uchun men chuqur buni o'rganganim yo'q. O'zim uchun. Shu o'rinda aytib ketaveraylik. O'zim uchun, men shu haliga qiziqqanim uchun, o'zimdagi qo'lyozma bo'lganligi uchun men to'liq o'qib chiqib buni hozirgi kirilga ham ko'chirib qo'ydim. Tarjima qilib. Tarjima emas. Ko'chirib qo'ydim. Ko'chirib qo'ydim. Arab alifbosidan kirilga aylantirib qo'ydim. Tabdil deyiladi buni. Tabdil qilib qo'ydim. Endi qiziq joyi shuki, Aleksandr Makedonskiy o'sha Hindistonga yurishida tog'larga uchraydi. Tog'. O'sha tog'da turli xil g'orlar bo'ladi. Albatta oldindan hozir ham biz ham qiziqamiz. Agar tog'ga borsa, g'or bo'lsa, albatta bor o'sha g'orni ko'ramiz. Albatta g'orlar to'g'risida gap ketganda, shu qadimgi shohlar, sultonlarni dafn qilingan maqbarasi. O'sha yerga yashiringan bo'ladi, dahma qilingan bo'ladi. O'sha yerga kirishga harakat qiladi. Lekin aytgan kirish uchun juda ham turli to'siqlarga uchraydi. Bu tarixdan ma'lum, mana Misr agarda o'sha dafn qilingan joylarni ko'rsangiz, u labirint. Haqiqatda yetib borish topish ham qiyin. Bu ham shunaqa bo'lgan. Biz ham o'sha joyga qiyin o'tish, keyin bitta bog'lanib ketyapti. Hali rivoyatlar bilan qorovullari bo'ladi.
o'sha qorovullar bilan suhbatlashdi. Birinchisi ketyapti. Shu Aleksandr Makedonskiy o'sha g'orga borayotgan bir cholni ko'radi, Musafidni. Uni oldiga borib so'raydi, "Kimsan? Nima qilyapsan? U tog'lar qanaqangi? Nima bor uni ichida yoki orqasida?" Endi o'sha gapirib beryapti. Shu bir ana u g'or deydi, ko'rsatib aytayapti, shu g'orga borish uchun yana 3 kun yurishing kerak. O'shada qorovuli bor. Qorovuli juda ham haliga zangilardan, ya'ni negrlardan. Ular hech kimga yo'l qo'ymaydi, juda ham bahaybat. Masalan uchun shu qo'lida deydi, cho'mich bor deydi, katta cho'mich, u o'shadan bir nimani olib osmonga otib olsa, hamma qorong'i bo'lib ketib, hech kim ko'rinmaydi. Odamlar, borgan odamlar shu bilan ularni qo'lida halok bo'ladi. Endi Aleksandr Makedonskiy, bitta Iskandar Zulqarnayn deyiladi hammasida. Shu Aleksandr Zulqarnayn, Iskandar Zulqarnayn ishonmasdan o'zini keyin askarlarini jo'natadi, borib ko'rib kelinglar deb. 1000 ta askar borib, bir 40 tachasi qaytib keladi xolos orqaga. Aytib berishadi, shunaqangi bo'ldi, ko'rdik. Hech naqasi yo'q. Qirilib ketishdi endi. U ham qaytganlari ham yarador, ko'zi ko'r yoki yarim chalovli shuna bo'lib qaytib kelishdi. Nima qilishni bilmoqdi, endi shu Iskandar Zulqarnayn bir aqlli olim bo'ladi. O'sha aytadi, masalan, menga ruxsat bering deydi, men borib ko'rib kelay deydi. Shu bilan u boradi. Albatta yonida askarlardan olib, o'sha g'orga to'g'ri borib, atay o'sha sirlarini bilib, o'sha yerga to'g'ri borishadi. Kirish yo'lini topishadi. Keyin Aleksandr Makedonskiy askarlar bilan o'sha g'ordan o'tib ichkariga kirishadi. Atay yana bir cholni ko'rishadi. U unaqa maslahat beradiki, u zangilardan o'tish qiyin. Buning uchun deydi, 1000 ta qora qo'yni olib, so'yib, o'sha qonini ularga sepish kerak, sotish kerak. O'shanda zangilar dedik, o'sha qonga yaqinlashsa halok bo'lib ketaveradi deb. Shunday qilib, shu metodni qo'llaydi. Haqiqatda o'sha to'sib turganlar, zangilar vafot etadi, keyin borib o'sha daxmaga kirishadi. Mana eng hali go'zal narsalar mana shundan chiqadi. Ya'ni daxmada bir podsho yotgan bo'ladi. Uni ta'riflaydi, hali peshonasi keng, ko'zi unaqa, soqoli bor deb ta'riflaydi. Mana agarda rassomlar shunga qarab turib qiyofasini tiklash mumkin-da. Chunki biz ko'p gapiramiz, bilmaymiz albatta, albatta. Keyin o'sha yotganni yonida bir yozuv bo'ladi, lafq deyishadi. O'sha lafni o'qishni boshlaydi. Mana shu lafni o'qishda, keyin men yana nima qilaman, iltimos qilaman, keyin bir o'qib berasiz o'shani. Yaxshi nasihatlar beradi. Men hali aytgan siz rivoyatingiz ham xuddi mana shu yerda bor. Endi ustoz, gapingizni bo'ldim, ming bor uzr, hozir juda qiziqarli bir rivoyat aytib beryapsiz-da. Bu qanchalik endi tarixiy haqiqatga yaqin degan savol ham paydo bo'ladi-da. Va bu qo'lyozma hozir mana ko'rsatdingiz, bu qo'lyozmani muallifi kim, qaysi davrga oid bu qo'lyozma, bu qanday jarayonda dunyoga keldi degan bir qiziqarli savollarga bir oydinlik ham kiritib o'tay. Tomoshabinni qiziqtirish tabiiy hol bunday savollar. Tabiiy, menda ham savollarni ko'p berishadi. Qiziq joyi shundaki, mana shu mandagi qo'lyozmalar muallifi yo'q. Hech birini. Hech birini muallifi yozilmagan. Mana shu uchalasini ham muallifi yo'q. Uchovini ham muallifi yo'q. Nima sababdan endi buni ham qiziqamiz? Bir sababdan, mana bittasini oxiri yo'q. Ehtimol oxirida muallifi bo'lishi mumkin bo'lgandir balki. Ana kottasi deb to'liq. Lekin oxiri ham bor, boshi ham muallif o'zining ismini yozmagan. Mana shu qo'lyozmalarda ko'pida bizda o'sha odat bo'lgan. Shu yozib mani ruhimga duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Nimaga yozilmaydi? Buni sababi ham bormi endi? Endi hamma qo'lyozmalarda deyish noto'g'ri. Ba'zi bir qo'lyozmalarda bor. Ba'zi birlarida. Yarmidan ko'pida bor. Lekin negadir o'sha yarmidan ozi menda bo'lib qolyapti. Mana shu savob uchun yozyapti. Yoki bu ham mana hozir o'zi ko'rmagan. Qaysi bir kitobdan olib tarjima qilib berishyapti. Davriylik jihatini qanday aniqlaysiz? Endi davrini o'sha haliga qadimgi Aleksandr Makedonskiy davriga boryapti. Eramizdan oldin 3-asrga.
Lekin qo'l yozmani o'ziga kelinsa, mana hali yozuvdan bu 19-chi asrning 2-chi yarmiga to'g'ri keladi. Chunki o'qish oson. Undan oldingisini o'qisangiz, ancha qiyin. Hali eski arxaik so'zlar ko'p bo'ladi. Keyin qog'ozga qaraladi. Qog'ozdan ham aniqlash mumkin, mana shu 19-chi asrdagi qog'oz. Shuna qilib taxminiy o'sha yilini tahmini. Biz şuna qilib aniqlaymiz. Endi haqiqat, tarixiy haqiqatga aniqligingizcha ustoz siz javob bersangiz. Rivoyatlar ko'pdir, rivoyat ba'zi bir tortishuvlar bo'ladi tarixchilar orasida. Rivoyatlar tarixiy haqiqat, faktlarga tayanmasa u tarixiy haqiqat emas deyiladi-da. Haqiqatga qaraydigan bo'lsak, biz o'sha eramizdan avvalgi yashab o'tgan muarihlarni, faylasuflarni asarlarga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Albatta. Masalan, Paliyen, Aristotel, Platon va boshqalarning asarlarida o'sha davrni yoritib bergan. Shunga qarab turib, o'shalarning asaridan qarab turib, biz o'sha tarixiy haqiqat manba asosida shuni aytish mumkin bo'ladi. Lekin hozir palon yilda yozilgan ekan, yoki butunlay yozilgan ekan so'z mana ko'rib turibsiz, ayrim shu yozgan kitob mualliflari o'zlarining ismi sharfini qoldirmay ketganki, mayli shuni hal bilsinlar. Ehtimol bu yerda qo'rqishgandir shu narsani ismlarida keyin buni ustidan qattiq bir chora ko'rish, bosh ko'rish kerak ketib qolsam, o'sha davr siyosatidan kelib chiqdi. Shuning uchun yozmagandir. Endi bu meni o'zimni shaxsiy taxminlarim. Ayrimlarida qaytdan olganligi aytilgan. Mana katta kitobda bir varaqlab chiqqanman, Tabariyni tilga olyapti. Arab tarixchi shu Tabariy falon narsa degan deb qo'shirgan o'shandan misollar beryapti. Bu hozirga aytayotganim, men boshda aytdim, asosan rivoyatga o'xshab ketyapti. O'sha qo'l yozmalardan, mana shu oldin yozilganlardan. O'zi qiziqqan haliga omma uchun o'zini atrofdagi gap qilinardi-ku. Ular uchun shularni to'plab bitta faqat sarguzashtlarini to'plangan narsa bu. Keyin bitta hali dahma emas, bu undan ortiq dahmalarga kiradi. Har biri shu bir-biriga bog'liq, men hali boshlab qo'ydim. Bular misol keltirgan qo'lini nima qilib. O'sha yerda bitta lafzda ham shuni aytyapti. Men deydi, ko'p mamlakatlarga hokimlik qildim. Gapim o'tardi hamma. Boyligim nihoyatda ko'p. Lekin ko'rdim, men Allohning oldiga hech narsa olib bora olmadim. Quruq ketdim. Deb hali nasihat berayotgan joylari bor. Xuddi o'shanga o'xshab, o'sha dahmalarga borayotganda u hali oltin devorlar, oltindan qilingan darvozalar, qulflar, atrofi bog', shunaqa joylari beradi. Jams, qushlar sayra, boshqa-boshqa bo'lgan. Lekin hammasida bu dahma. Ya'ni aytdi, odamlar yashamaydi, faqat qorovullar bo'ladi, quruvchilar va o'sha hali lafti o'qish. Bitta ham tarbiyaviy ahamiyatga ega-da. Men o'ylaymanki, agarda mana shu tarjima qilib ko'chirib qo'ydik, uni hozirgi tilga tarjima qilinsa, u ham ko'p mehnat ketmaydi. Shu har bir rahbar qo'liga yetadigan bo'lib, har bir ota-ona shu vatanparvarlik nuqtai nazarida mehnatkashlik, mehnatparvar, vatanparvar, harbiy vatanparvar, chunki ko'pchilik jangchi bo'ladi. Albatta. Shularga mana shu juda ham kerak bo'ladigan narsada. Keling endi gap isboti bilan bo'lsa, hali siz aytdingiz, bular o'qib beradilar hali deb. Bir kichkinagina bir parchasini o'qib bering, toki tomoshabinga shu pand nasihat, vatanparvarlik ruhini bir uyg'otish yoki uni yanada ulug'lash maqsadida. Ul xatni mazmuni bu turur kim? Har kishining kim bu mazmaga kirsa, Xudoi taoloning qudrati birla bu gunbas fayz asorga yetsa qadamini bu yerdan tashqari qo'ymag'ay va bu bilan azm alarning oldida tur deb turdi deb yozadi. Yana shunday davom etiladi bu yerda. Ikkinchi katta bir bitikda shunday beriladi. Ey bu yerga qadami yetganlar. O'shal zanginlarga ming qaro qo'yni so'yib, hozir domla hali aytib ketdilar. Shul qo'ylarni qonini o'sha zanginlarga sochgilki, to andin salomat o'tkaysan.
Ve andın sonra iki yol vardır. Biri çap kolinde ve biri on kolinde. Ama çap koldaki yolga yürmegil. Ve on koldaki yolga yürgül. Anda bir günbazlı sabır vardır, sabız vardır. Ve ul günbazına içinde bir taht kurur bulduk. Ve ul tahtını Uğzasıydı bir yigit Nazan'ın mahruy yatıdır. Uşal yigit başıda 11 lafha alam asıl kütüdür. Tıp korsatadı. Değil mi? Lafha yazı yolda korsatılıyor bir yerde. Uşal hatta eytürküm zinhar basit, zinhar uşal lafhadagi hatını okumay ul aslahalarga kol uzatmay geysen deyiptir. Mana o'shanda bergan o'sha podshoh tomonidan qilingan ishlarni bu yerda albatta o'qigan buni o'qimasan turib biror aslaga qo'lingni yetkazma. Lekin uni o'qigan. Har bir xatlarni mana eshityapmiz-da yozilayotgan ma'no mazmunida ko'proq pand nasihat va davlat ishlarini yurg'izish borasida qilinishi kerak bo'lgan zaruriy choralar haqida bir qisqagina tushunchalar berib o'tilganda, to'g'rimi? To'g'ri tushundim-a nazarimda. Mana o'rtasi yozilgan pannoma tipidagi asarlar bor. Kaykozning qobus nomasi yoki bo'lmasa qator bizni allomalarimiz asarlarida pan nasihat qilingan. Xuddi o'shanday bunda ham o'shanga o'xshagan usul berdi qo'llanilgan. Mana shu nasihatlar Iskandar Zulqarnayn o'ziga qabul qiladi. Mana shunday joylari borki, o'sha pan nasihatni o'qib yig'laydi. Ya'ni Aleksandr Makedonskiyni faqat jangchi emas, faqatki oddiy inson sifatida. Shunaqa unga ta'sir qiladi hali yozuvlar. Bir farazlik dunyoga mashhur jangchini yig'latish o'zidan bo'lmaydi. Albatta. O'sha haliga shu hammasida faqatgina yaxshilikka, ya'ni o'zingni o'ylama, kambag'allarni o'yla deydi. Ularga yordam ber, yordam qo'lini cho'z deydi. Mashhur hamma mazmun oxirida ham bir shunaqa lavha yozilgan. Mashhur o'zingni ko'p o'ylamagin, mana boylik bor. Ol, o'zingga emas, shuni olib askaringa tarqat deydi. Hali yozganlarni o'qib berasa yig'laydi. O'shanaga haqiqatda boyligini qancha askar bo'lsa xulosida. Hammasi teng bo'ladi. U hali senga buncha, senga teng bo'ladi, ya'ni teng bo'lsin deb. Tushunarli. Mana shunaqa gaplar yozilgan. Ustoz, tushunarli. Yana bir qiziq savol tug'ilishi mumkin-da. Bu Sarguzasht kitobida, ya'ni mana shu qo'l yozmada siz yuqorida hayot haqida bir qisqachagina ma'lumotlar aytib o'tdingiz-da. Ya'ni shu O'rta Osiyo hududlariga kelib, o'sha biz bilamiz, Ruxshona ba'zi bir manbalarda Raksana ham deb aytiladi. Unga uylandi. Ya'ni u bilan hayot yo'lini birga bog'ladi. Mana shunga o'xshash ma'lumotlar ham keltirilganmi hayotiga oid? Yoki mana spitaminga qarshi kurashlar olib borgan, to'g'rimi? Mana bunday siyosiy jarayonlar haqida uni hayotidagi ma'lumotlar keltirilganmi bu qo'l yozmada? Endi bu qo'l yozmada men aytdim faqat sarguzashtlari. Ha. Shu sarguzashtlar kattada bor, kattada bor. Kattada bor. Lekin bundan tashqari mana shu Aleksandr Makedonskiy bilan bog'liq bo'lgan joylar bor yana. Marg'ilon. Marg'ilonda 2000 yillik nishonlandi. Nimaga Marg'ilon deb ataladi? Ayrimlarga Murg' nom bilan qiladi. Men bitta bir necha yillar bo'lib ketdi kitoblarimda ham yozganman, bir hali versiya berdim-da. Murg' nom emas, Makedon. Turar joyi bo'lgan, qarorgohi bo'lgan. Hattoki hali Vladimir Petrovich Nalevkin o'tgan Kratki istorika konsekvensiya yozgan 1886-yil. O'shanda yozyapti. Marg'ilon shahrida deydi, bir masjid bor. Masjidda Aleksandr Makedonskiyning bayrog'i saqlanadi. Haqiqatan ustoz shunday bir ma'lumotlarni eshitganmiz. Aynan O'rta Osiyoga bosib olingandan so'ng kirib kelgandan keyin o'sha O'zbekistonda ham uni nomi bilan bog'liq shahar yoki bir tarixiy yodgorliklar majmuasi bor. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Haqiqatan o'sha Iskandar Zulqarnayn nomi bilan bog'liqmi? Uni kirib kelishi bilan bog'liqmi? Gap shunda-da, men shuni Sovet davrida bo'layotgan gapni ko'targanman. Lekin ateizm boshqa qilib hali qabrlarga uncha e'tibor berishmadi. Men bir maqolani to'plamga ham kiritganman. Shu Marg'ilon shahri haqida va o'sha yerda bir mahalla bor. Podsho Iskandar degan. Podsho Iskandar degan mahalla bor. Mahalla. O'zidan o'zi bo'lmaydi-ku. Endi men Nalevkinni misol keltirdimki, o'sha hali bayroq saqlanishi.
Ben bir kızıkıp Puru Sıddık isimli nümayligini bilişim, bordum. Aspirant edim o vakti de. Yaşadım. Lekin keç bordum o şey Marğulon'a. Başka cöylerde kurup, kim maçtaki bordum. Ete bir iş almadı. Bir çoğunu adresini verişti. 83'e kırken o ciliyem hamı cöyde yakışı biledi. Şu Poça İskender mahallesinde yaşadı. Yedim, ben şunu kıdır yapmak dedim. Bor bir kursamdı. Kim hakikaten ol borçtu. Çolik kamper, kışta sandalyede oturuştu. Takladı, açtı, içeri kirdik. Cem haligi hakiki Uzbeklerini çoladı indi. Mülayim, daru haligi kamper çoy kılıp bize sandalye sokatıp kirdik. Sandalye oturup maza kıldık. Şuna ki ben ettim, şuna kenge mahallenin nomen, nümege şuna kadar desem, eti birde, şuna kenge Aleksandr Makedonski'nin nomada maçt bor idi. Körgen misiniz, hazır bor misiniz, hazır ne kadar koygen dedi, lekin ozu yok. Ben lekin yaşlıgımda o şey maçtı buldum. İki kuvatlik, eğitip durdum ben tüzü aldım. Kıdırıp toparlamadım, o pırtık aldım, ben tüzü ben verişim ki. İsimde hamması. Şimdi holunu faraz kısayız, çaptım onda maçı. İki kuvatlik. Ayvanı var, ayvanın arkası da honalar. Znopoya var. Maşum maçt dedi, iki kuvatlik bugün. Kotta günü. Holunu, un tamamı da, bir şeyde, bir kuduk var dedi. Maşı kudukta yanı da, kabr var dedi. Maşı kabr, Aleksandr Makedonski'nin, İskender Zulkarnayn'ın kabrı bu. Şunu anıklaş, kerek. Bana siz dedi, oğlum ekansız, yaş oğlum ekansız, şu bulan şuklan iler dedi. Hoş, kiyinki jarayon kandaya buldu? Onda kiyinki jarayon şu buldu ki, onda keş bor dedi. Uşatka doğru borup, uzunu kuralmadı. Lekin ayta berdi, hamet sığgım, anda haliyem saklanıp durup da arxivimde o şey narsa. Ben kub joyda aittim bu narsanı. Endi bu qanchalik haqiqatga yaqin degan savol ham tug'iladi-da ustoz. Yo'q, shuning uchun shu Iskandar Zulqarnayni qabri ekanligini isbotlovchi dalillar bormi arxeologik? Gap shunda-da, men shuni aytayapman-da. Mana 50 yilcha bo'lib qoldi, shuni men aytayapman, kitobda ham yozdim o'zimning kitoblarimda. Lekin rasmiy bu narsaga hech kim yondashmayapti. Mana ayniqsa hozir turizm juda ham rivojlanyapti. Albatta. Aleksandr Makedonskiyning 12 ta qabri ma'lum. Dünya boyunca. Bu tarixçi olimlarning o'rtasidagi fikr va ma'lumot. Hali aniq topilgan yo'q. Birortasi ham topilmagan. Taxminiy joylar ma'lum, to'g'rimi? Taxminiy qabri ham bor. Shu Aleksandr Makedonskiy qabrida. Lekin arxeologlarga qaraganda qabrda ichida hali isbotlovchi narsa topilmayapti. Marg'ilonda Marg'ilon, Makedon, Makiyon, Makiyon, Marg'ilon bo'lib ketgan. Makedonskiy nomi bilan bog'liq. Kim mana o'sha haligi bayrağı, Aleksandr Makedonskiy bayrağı. Men o'sha yerda hali Puru Sıddık maqbarasiga bordim, juda ham uzun qabr. O'sha qorovli ham ko'rsatdim, rasmini ham olib olgandim. O'sha bayrağni mana shu o'sha qadimdan qolingan Aleksandr Makedonskiy deb ayta olmayman dedi, lekin bu eng qadimgi tug' deb aytdi. Keyin o'sha qabrni qazish kerak. O'sha qazish uchun bunga ruxsat bo'lish kerak. Shu narsani agarda o'sha Marg'ilon hokimiyati, Farg'ona viloyat hokimiyati shunga ruxsat berishsa, biz yaqinda arxeologiya instituti ochdik, ilmiy tadqiqot instituti, Turonfalar akademiyasi ochdi. Arxeologlarimiz bor. Ularga ham aytib berdim, shuni ular ham qiziqib qoldi. O'shatib borib qabrini ko'rib ko'rish kerak. Endi ustoz, yana bir savol tug'iladi. Mana shu tarixiy haqiqat ekanligini o'zingiz amin bo'lyapsizmi? Nima dalillar asosida yoki nima qo'lyozmalar yoki nimaga tayanib bu fikrga kelyapsiz? Faqat shu otaxonni bergan ma'lumotiga oid. Men Marg'ilon ham shu. Albatta, nom bilan bog'liq bo'lgan. Faqat shunga tayanyapsizmi yoki yana qo'shimcha ma'lumotlar bormi? Yo'q, boshqa ma'lumot yo'q. Hech kim qidirmadi. Ben şunu lekin birinchi bo'lib Sovet davrida yozib o'sha kichkina bir to'plam chiqqanda o'shanga kiritdim. Aytib kelyapman. Endi shu narsa uchun rasmiy ruxsat berib,
ozgina mablag' ajratib, chunki borib qazib nima qilgani albatta mablag' talab etadi. Ishlash kerak. Lekin bitta ikkinchi narsa bor. Eng muhim. Birinchi desam ham bo'ladi. Hozir turizm rivojlanayotgan vaqt. Albatta. Dunyoda 12 ta qabr ma'lum bo'lsa, 13-si maishatda deb haliga albatta qabr bo'lgandan keyin ata jasad bor. Uni yana o'rganish kerak boshqa. Hozir mana shu Aleksandr Makedonskiyni 13-chi qabri deb qo'yilsa, turistlar yog'ilib keladi. Sayyohlar oqimi yanada kengayadi, to'g'ri. O'z birinchidan o'zimizkilar boradi. O'zimiz ichki turizm rivojlanadi. Chet eldan buni yaxshi reklama qilinsa, ana sizga turistlar kelaveradi, o'sha dollarlar ham keladi. Bor. Yo, bu amaliy narsada. Xo'p, aytayapman-ku, mayli bu Aleksandr Makedonskiy haqiqiy qabri bo'lmasin. Lekin rivoyat bor-ku. To'g'ri. Lekin bo'lgan degan fikr kelib chiqyapti. Aleksandr Makedonskiy mana shu hududda bo'lgan. Bo'lgan, hududda bo'lganligini isbotlovchi bir obida yoki bir sayyohlarni jalb qiluvchi yodgorlik yaratishimiz mumkin, lekin tarixiy haqiqatni buzgan holda sayyohlarni jalb qilish ham noto'g'ri. O'rta osmonni bosib olgan-ku. To'g'ri, bu haqiqat, bu haqiqat yozilgan manbalar buni isbotlaydi. Marg'ilon osmondan tushgan yo'q. 2000 yil o'sha Aleksandr Makedonskiy davriga to'g'ri kelyapti. Oldin birdan shahar bo'lmagan, qishloq bo'lgan. Hali aytganimdek, o'sha bir qabrda Aleksandr Makedonskiyni bayrog'i, endi buni Nalivkin yozyapti. Bu turizm boshqani o'ylashgan yo'q. To'g'ri, o'sha davrda Nalivkin deb yozib ketgan. O'zi sharshunos bo'lgan, rus ofitseri bo'lgan. O'zbek fors tilini juda ham yaxshi bilgan ofitser. Kitoblar yozgan, nihoyatda. Ikkita o'g'li bo'lgan, ular ham olim bo'lib chiqqan. Ular ham osmondagi yo'q, o'sha Qo'qon xonligiga kelganda, bosib olishda ishtirok etganda o'sha mahallalardan yurib, aholidan rivoyatlarda ham yozib bo'lgan. Lekin bayroq bor deb beryapti. Bor ekanmas, hali bo'lgan ekanmas, bor deb beryapti. Aniq aytyapti. Endi unga ishonmasangiz, kimga ishonish kerak? Albatta. Boshqa dalillar yo'q. Keyin tarixda shunaqaki, agarda yozma ma'lumot bo'lmasa, og'zaki rivoyatlar ham manba bo'lib hisoblanadi. To'g'ri. Endi shunaqa bor ekan, bu dalillar yo'q, nimadan boshlash kerak bu narsani. Boshlab qo'yaylik, o'rganish ketaveradi, ehtimol bironta joydan chiqib qolar. To'g'ri. Endi yana bir masalani boshqa jihatiga e'tibor qarataylik. Mana shu Makedonskiyni mayli sayyohlar jalb qilish uchun deb biz yodgorliklarni yo'lga qo'yaylik deyapmiz. Mana bu qo'lyozmalarni nashr qilyapmiz, to'g'rimi? O'zimizni o'zbek tiliga nashr qildiryapmiz. Nima ahamiyatli jihati bugungi kunda bizga berish kerak bo'lgan, biz e'tibor qaratib bugungi tarixga, O'zbekiston, O'rta Osiyo tarixiga beradigan bir yaxshi jihati va asosiy ahamiyati nimada deb o'ylaysiz? Sizlar yuqorida aytib o'tdingiz, pand nasihat, vatanparvarlik ruhini ulug'lash yana qaysi jihati bilan ahamiyatli demoqchiman? Bu yerda mana agarda Aleksandr Makedonskiyni o'zini oladigan bo'lsak, Iskandar Zulqarnayn, bu mashhur diniy tomondan ham bu ism tilga olinadi, boshqa ham. Dunyoga mashhur tarixiy shaxs albatta, to'g'ri. Ayrimlari hatto Aleksandr Makedonskiyni musulmon ham deb berishyapti. Bor shunaqa hikoyalar. Lekin u vaqtda islom bo'lgan emas. Lekin shunga qaramay mashu biz tariximizni bilishimiz kerak. Albatta. Bizni egallab oldi. Mana Hasanov yaxshi gapirib berishdi. O'shanga qarshi kurash, keyin qo'zg'olonlar ham bo'lgan. Lekin u yo'l to'g'ri qalbi tinchlik bilan oila qurib, o'ziga qaratib oldi o'sha zamondagi boylarni. Bular bizni tariximiz-ku bu. Albatta. Bu agarda Marlondagi narsani o'sha hali yodgorlikni ochib men sizga berishim mumkin. Yam esimda, yam xotiram yaxshi edi vaqti, o'sha makan bo'lgan. Hozir ham sizga berishim mumkin, o'sha cholning gapi bo'yicha. Joy aniq bo'lsa, nega shuni biz e'tibor qaratmayapmiz? Bu kerak, keyin yana bitta yaxshi tomoni madaniyat nuqtai nazarda. Mana Aleksandr Makedonskiyni chet eldagi yozuvlar boshqa tarjima qilib beryapti. O'zimizda o'zbek tilida mana yozilgan. Shu narsani ham nega biz o'qimasligimiz kerak, o'rganmasligimiz kerak? Yoki mana forsda qarang, qanaqa katta kitob. Endi bu o'zidan bo'lmaydi. To'g'ri. U haliga bir kishi olib ko'chirgan emas. Bu asl katta mehnat qilyapti. Mana o'sha bitta joyda Tabariy shunday deganda beryapti. Demak, o'sha qazimga qo'lyozmalardan foydalanishgan. Buni yozishgan. Bu qanaqa kim qanaqanga yondashadigan bo'lsa, bu birinchi o'rinda madaniyat bu. To'g'ri. Bizning tariximiz. Qaysi tildan bo'lishdan qat'iy nazar.
Lekin ben hazır, uzun kolumdan geliyor. O uzun bir tane bilmem, eski okuşunu okup, bana tercüme kılıp bir yapı. Fars dilini biliyor onlar çok ki bizde. Ve bunu ham okuş gerek ve organiş gerek ve bu bitti doktorske bölediyon narsa bu. Tekayinlazık mı? Doktorske bölediyon narsa. Rahmat fikirleriniz için sizin ham işiniz. Biz bir nasıl organı okuyamızda, şu ötmüşteki barça hükümdarlarını yaman tabağını kuhra bortturup, yaxshi tomoniga e'tibor qaratmaymiz. E'tibor qilmoq qolib ketdi. Endi hozirgi davr keldi. Tarixni haqiqatni yozib berish davri keldi. Xolisona yozish. Xolisona yozish kerak bo'ldi. Mayli, bosqichidir, boshqa zulm o'tkazgandir, lekin uni ham tarixda qolgan izi bor yaxshi tomonlar. Bizning madaniyatimizga, bizning tariximizga ta'sir bo'lgan, to'g'ri. Har bir davlatda rahbarlik qilganni yomon tomoniga nisbatan yaxshi tomoni ham bor. O'sha yaxshi tomonlarni ochib berib, yoshlarga shunday edi, lekin o'sha zamondagi şarayet şu ki takozak gel. Mene şu orkale biz unga bo'layotgan spitamini olib birga kurash. Bu vatanparvarlik o'sha millat ketdan kelatkalik qarshi kurashning o'zi vatanparvarlik. Ruhda tarbiyalash o'sha qarshi kurash. Lekin u baribir ularni yenga olmadi-ku. Nega? Chunki kuch ularda kuchli bo'lgani uchun. Buning uchun kuchli bo'lishimiz kerak. O'zimizga hamma narsani singdirishimiz kerakki ulardagi bo'lgan qaram qarshilikni yenga oladigan darajaga chiqib borishimiz kerak. Mana shu hozirgi yoshlarimizga tushuntirib borishimiz kerak. Demak, harbiy qudratni rolini ifoda berish kerak. Zomin qadimdan juda go'zal, toza havo bo'lgan joy. Har qanday hukmdor eng avvalo ana shunday joylarni o'z qo'liga kiritishga harakat qiladi. O'tmishda. Uni o'sha tog' darasida qo'yilgan joylarda go'zalligini zavq shaxmdan ko'rishadi qiladi. Tarixchilarimizda doim aytib kelinganki, ko'p tarixchilarimizda Eshata Aleksandra deymiz. Bu bitta nomini yuriladi. Shu aytayapti, hozir ikkita Eshata qurilgan deyilyapti. Oldin bitta, bu Xo'jand. Bu Xo'jand hozirgi Tojikiston hududida joylashgan. O'sha yerda qurgan deyiladi. Endi bu yerdagi berilgan ma'lumotda aytilyaptiki, shu zominni o'sha tog'li hududda shunday shahar qurilgan tepada. Bu tepada turganda butun hammayoqni ko'rish mumkin bo'ladi. Dunyoni ko'rgandek bo'ladi degan fikr beribdi. Yo'q, tasqiqli fikrda. Endi aytadiki, buni deydi biz deydi bergan ma'lumotlarda o'sha davrdagi mana Ptolemey bergan ma'lumotga bir e'tibor beraylik deyiladi. Ptolemey shunday deydilar. Aleksandriya Eshata shahri Sirdaryo bo'yida emas, balki daryodan bir muncha uzoqroqda joylashgan edi. Aryan ise öz navbatda Marokan, Samarkand ve Eshata ortasida masofa 270 kilometrdir deb yozadi. Demek eğer biz şu 270 kilometr masofani bir-biriga ko'radigan bo'lsak, bu yerda zomin bilan o'sha Samarkand ortasida bo'ladigan joydagi o'sha hududni keladigan bir-biri mashg'ulotgan deyiladi bu yerda. Shuni olyapti. Yoki Sirdaryo bo'ladigan bo'lsa, bu yerda Xo'jand bo'ladigan bo'lsak, masofada bir-biridan farq kelib chiqyapti. Demak, shularga o'sha paytda Aryan yoki bu aytaylikki, Kursirov tomonidan berilgan ma'lumotlarga biz suyanadigan bo'lsak, haqiqatda zamonda shu narsa bor degan bo'ldi va o'tgan yili bu yerda turistik ekskursiya tashkil qilindi va bu yerda matbuotda e'lon qilindi. Undan keyin internet orqali ijtimoiy tarmoqlarda bu ma'lumotlar berildi. Ko'rishib juda ham qiziqarli bo'lib tushib, o'sha yerda odamlar bundan keyin shu yerga kelib dam oladigan joy ekan, bu zo'r ekan. Demak, chet ellarda ham shu taklif etamiz. Agar shuni biz to'g'ri turib, haqiqatda shu tadqiqot o'z kuchini tasdiqlasa, kelgusida tasdiqlasa, biz chetdan keladigan turistlar oqimi ko'payib ketadi bu yerda. Chunki mana hozir ustoz aytib berganlardek, turistlar uchun kelish uchun bir yangilik bo'ladigan joylar kerak edi. Uzoq o'tmishni yaxshilab beradigan. Shuna. Endi hali siz Oksana to'g'risida fikr so'rab qoldingiz. Oksana haqiqatda ham hammani o'ziga jalb etadigan o'sha davr nuqtai nazaridan eng go'zal ayollardan bo'lgan. Shuning uchun ham Aleksandr Makedonskiy bo'ldi, agar shuni menga turmushga uzatadigan bo'lsangiz, men to'y qilib olaman dedi. Demak, bir necha kun bazm qilib, xalq bilan birlashib ana o'shandan keyin u yerda undan bitta o'g'il farzand ham ko'rgan degan bu yerda tarixchilar ma'lumotlari bor. Bu esa boshqa millat vakillari bilan boshqa millatlar o'rtasidagi o'zaro hamkorlik yuzaga kelishi
Üniversitede o şey peyde bayramdan terbiyenin yüzde ikilişi gibi asaslarla belirledi. Bir minde şimdi kapı şakada böyle yaptı da. Şu arkalı teşlikle sahip kalandı. Demek bir yerde o şey Samarkand hakimi ota akıllı bulgarlıge. Uzağını kora bulgarlıge. Kızını o şengen biriş arkalı bütün halkını hayatını saklap kol geldiğin gözü bu dikkat edici o sarıda öyleyim ben buna. Bir tane nasıl itibar veriş gerekti. Bunu kub yapramız, benim kub yapramı. Tarihten biz tarihçiler hem icabi tamamlı, hem salbi tamamlı. O için verişimiz gerek. Ayrımlarda yok salbini emlakımı fakat yaşını verdiydi. Sovyetlerde yok, konular hem az yaman bugün fakat yaman tamamlı gerek. Yok. Tarihçi hani yukarıdan etken yapını kımasını gerek. Ozi tarihi faktologi deydi. Faktni berish kerakki, hozirgi davrda o'sha biz ko'rsatgan, yozgan tarixdan ijobiyini rivojlantirsin, salbiyga yo'l qo'ymasin. Bu yomon, u yaxshi deyish uchun siz ko'rishingiz kerakmi? Albatta, uni bilishingiz kerakmi? Xo'p, u yomon ekan, xo'p, nimasi yomon? Uni sana berish kerak. Nimaga shunaqa bo'ldi? Uni sababi va oqibatlari bor. Omillari bor. Biz tarixda shuni ochib berganmiz. Ustoz, yaxshi fikr aytingizda, har davrni ruhiga va o'sha davrni kelib chiqqan mafkurasiga qarab biz baho berib, u insonni, tarixiy shaxslarga biz bugun boshqacha yondashishimiz kerak. Vaqtida bo'ldi shunday davrlar bo'ldiki, o'sha davrda o'sha shaxsni qoralash kerak bo'ldi. Vaqtida bo'ldiki, o'sha shaxsni ulug'lash kerak bo'ldi. U kim bo'lishdan qat'i nazar. Yana shu o'rinda shu savol tug'iladi. Mana shu yozilgan, mana qo'l yozmalar, mana aytdingiz 19-asrga oid bu varog'idan berilgan ma'lumotlardan yozilgan manbalardagi ma'lumotlardan deyapsiz-da, o'sha davrning ruhi bu qo'l yozmalarga qanchalik singdirilgan deb o'ylaysiz? Ustoz, singdirilganmi o'zi? Albatta singdirilganda. Misol uchun mana til nuqtai nazaridan olsangiz. Tilchilar uchun bu katta manba. Manba, to'g'ri. O'sha davrda qanaqa bo'lgan? Keyin yana hozir bitta yaxshi fikr berdingiz. O'sha qadimgi davr, qaysi davr bo'lsa, o'sha. Qaysi davrdan bo'lsa, o'sha davrdagi shaxsga baho berish uchun siz xayolan o'sha davrga ko'chishingiz kerak. Bugungi ko'z bilan qarash kerak emas. Bugungi ko'z bilan qarasa bo'lmaydi. O'sha davrga bor, o'sha yerdagi siyosiy vaziyat, o'sha yerdagi dunyo qarashlar va hokazolarni e'tiborga olib, o'sha shaxsga biz baho berishimiz kerak. Mana hozir ana bu qo'l yozmani aytdim, men o'zimga eng osonini tanlab oldim, oson yozilgan. Bir ko'rsatuvda ham mana shunday bo'lgandi. Amir Temur qo'l yozmasi, zafarnomasi to'g'risida. O'zbek tiliga tarjima qilgani bor. Uni ham İstanbul'dan olib kelib, tarjima qilib chiqartirganman. 1519-yil yozilgan. Tarjima qilingan o'zbek tiliga. Alisher Navoiyning davri. Alisher vafot etgan bir 10 yilcha ham bo'lmagan bo'ladi o'sha vaqt. Alisher Navoiyning asarini olib, o'sha haqiqiy asl nusxasini o'qisangiz, 50%ga tushunishingiz ham qiyin. To'g'ri gap. Biz hozir o'sha Alisher Navoiyning asarlarini tarjimasini o'qiyapmiz. Zafarnomani olsa biz tarjima qilmadik. Hali aytganda 75%ini bemalol tushunasiz. Shunaqa tilda yozilgan. Davr bir. Tilchilar shuni o'rganish kerak. Xuddi o'shanga o'xshab mana buni ham 19-asrda yozilgan o'zimiz o'zbek tilida nega biz tarjimani tarjima qilib keyin o'qishimiz kerak? Shu tilchilar ishmasini o'qib, uni ahamiyatini nega biz haliga hozir chet tildan kelgan so'zlarni ishlatyapmiz. O'zimiz so'zlarimiz bor. Nega biz uni tiklamaymiz? Mana shu qo'l yozmalarda mavjud o'sha so'zlar. Shu o'sha so'zlar bor. To'g'ri. Biz hozir arxaik so'z deb o'rganib qoldik, aytib ishlatmaymiz. Ishlatish kerak. Mana bizda bir akademigimiz bor, Temurbek degan. Roman yozdi. Oldin bitta tom yozuvdi, hozir 3 ta tom nima bo'ldi? Hammasi T harfi bilan boshlanadi. T harfi bilan bitta roman yozib ko'ring, bitta hikoya yozib ko'ring, bitta maqol yozib ko'ring. Roman yozdi. Juda murakkab. O'sha bir qiziq narsani aytdi. Mana shu o'zbek lug'atda 4000 qanchayam T harfiga so'z bor ekan. So'z bor, qarang. Lekin u ishlatgan 12000 so'z. Hali ishlatilmagani qancha? 8000 so'z topdi. Shu turkiy deb atashga o'rganib qolingan, lekin o'zimiz o'zbek tilida shu qo'llanilgan so'zlar. Mana mana shularda ahamiyatiki, men tilchi emasman, tarixchiman. Menga qiyin, lekin tilchilar shuni shug'lanib, sekin asta kiritsin.
bu şehirdeki kadimgi şehirlerine asosan arkeologlarımız şoğlan yaptı. Oşan için koganlar ne kadar önce itibar vermeyipti. Arkeolog cem koteş kılıyordu, bundan alışkın. Lekin, kol yazma mambalarımız var. Oşan kadimgi kol yazmalar, Xitoy mambalar var. 5000 yılgari yazılgan kol yazma yaptı. Orta Osya, oşan Aleksandr Makedonski, yeşil nasaran buluş gerek. Biz şunu organizmamız gerek. Yani biz maşu inçlerde şu fakat yine tilde organizmasından yönelişen bir iş gerek. Studiyen şu organizmadan ki şu bitirgençe kub nasana egildi. Şu kol yazmalardan organizm tanışsın, faydalansın. Uşanın nakin tercüman bulup gitmiydi. Uşan mavzuya kızıkıp şu izlenişke utadı. Albatta. Maşu narsanı ben bir itibarlı olsa yakışı bulardı. Albatta bizim tomoşa kılıp durgen tele tomoşa birlerimiz arası da yaş tatbikatçılarımız cüde kub ilimge tarihge kızık uçular. Ve bu siz aitken fikirleriniz ularge hayat yolu da ilim yolu da dastur amal bolup hizmet kılışı şüphasız. Ve biz ham bugünkü sohbattan şunday bir xulosa kıldık ki biz kul yazmalar haqida cüde kub kursatuvlar tayyorli yapmız. Uzbekistan tarih telekanalının turli dasturları. Lekin mavzu kursatuvda ham bu haqida cüde kub yordishimiz kerak. Ekanligiga yana bir bor amin bo'ldim va siz bilan yana hamkorlikni davom ettirgan holda keyingi ko'rsatuvimizda ham sizlarni mana shu studiyada, mana shu dargohda yana kutib qolamiz va keyingi ko'rsatuvimizda ham bir yaxshi qo'lyozma haqida tomoshabinlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz. Buguncha sizlar bilan xayrlashishga majburman chunki bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib boryapti. Shunday ekan, keyingi ko'rsatuvlarda yana sizlar bilan diydorlashguncha omon bo'ling deb qolamiz. Bugungi dasturimiz mehmonlarini yana bir bor eslatib o'taman. To'g'ron fanlar akademiyasining prezidenti va akademiga tarix fanlari doktori professor Haydarbek Bobobekov hamda To'g'ron fanlar akademiyasining akademiga O'rta Osiyo xalqlari tarixi instituti Toshkent filiali direktori professor Rahmonali Hasanovlar mavzu ko'rsatuvining mehmonlari bo'ldi. Hozircha xayr, qadrli teletomoshabinlar, yana mavzu ko'rsatuvda sizlar bilan diydorlashguncha omon bo'ling.